Ko'p hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, bormisizlar, omonmisizlar? Man qayerga kelganman? Hammamizga bu ham kerakli. Hamma joyda bilasizlar, hammamizga kerakli joyni maqtayman. Bu yerda bizada Qashqadaryo viloyati Koson tumanini Umar ota choyxonasida kelganman. O'zim bilan ashaddiy mijozman. Bu yerda oshlarimiz mana juda chiroyli tayyor bo'lgan. Azizlar, qaranglar, oshlari вообще chiroyli ekan. Yana hozir ochilsa, uni ham aniq qilamiz. Keyin bu yerda, aziz kuzatuvchilarimiz, halim degan taomimiz bor ekan. Mana shu taomni mana ko'rsatib yuboring. Halim degan taomimiz bor ekan. Mana shuni olishga kelganman, azizlar. Bilasizlarmi, qancha olganman? Mana bu yerda uchta idishda olib oldim. Oching. Judayam bonuslari bor, judayam chiroyli. Mana uchta idish. Mana bu Toshkentga ketadi, azizlar. Toshkentga olib ketishga olib oldim. Mana shu o'zim shularni mijoziman. Buni yaxshi ko'rganim uchun ham, bu taomni man yaxshi ko'rganim uchun ham, mana shu taom uchun oyoqdan boshimgacha olgan. Mana shu taom uchun mana shu yerga kelganman, azizlar. Sizlarni ham kutamiz. Kelishinglar mumkin. Доставка xizmatimiz ham bor. Aziz kuzatuvchilarimiz, pastlarda telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, доставка bormi desanglar, обязательно sizlarga доставка chiroyli bonuslari bilan доставка qilib berishadi. Sizlarni kutamiz. Bizga yoqimli ishtaha. Sizlar ham kelinglar. Rahmat, mani kuzatuvchilarim, boringlarga shukur. Bu yerda boshqa ovqatlar ham bor, a? Sho'rva, man. Azizlar, bekor xayrlashibman sizlar bilan. Mana bu yerda bizani sho'rvalarimiz pishib yotibdi. Bu yerda qozonlarimiz rosa, xohlagan ovqatinglarni bu yerda topsanglar bo'ladi. Halol, judayam toza mahsulotlardan tayyor bo'ladi bizani taomlar. Man bilasizlar, xonadonni gapirib chiqqanman, hali bular joyga bormayman. Xonadonni yomonlab chiquvdim. Man yaxshi joyda yaxshi deyman, yomon joyda yomon deyman. Аккуратно ana pishib turibdi taomlarimiz, kelishinglar mumkin sizlarni Archa ham. Ko'plar archalari bor. Bu archalari bor ekan ichiga, azizlar. Archa kabob deyiladigan archa tashlangan, ko'rinyaptimi? Bug' bilan yaxshi ko'rinmayaptimi? Yo, hamma taomlarimizdan bor, kelishinglar mumkin. Bonuslarimiz ham bor. Mana shu amakim ham borlar, bonus qilib berishadilar. Boshlig'imiz, повар larimiz o'zlari shu yerda. Bemalol kelib, telefon qilib ham заказ qildirib olsanglar bo'ladi, azizlarim.